Mesela hiç kaçan ahli sünne vel cemaatine kömek vermeydi bunlar. Hiç kaçan. İlla hizbilerge yordam beredi. Orka varoptan yordam beredi. Hangileri? Mutlak üflas gepler bile hakaret kılıyordu. Maşinaki gep bunu yaptım. Ben uzunmam hatta ki şüphelenip kaldım vaziyette de. Şimdi bunların yukarısında turgarlarının ne kalışı mümkün bunlar? İnstitütler ne kalışı mümkün? Bunlar cancarlı başlayıp koyup ki mülayim bu barışadı. Bunların nispeten keskin münasebet bu mesela bu miydi? Yahudiler mübaşaraten aralaşılıyordu deyiş biraz mantıkla doğru mez. Mübaşaraten deyin doğrudan doğru anlaşılmaydı. Lekin Yahudiler vaziyetke karar kimge imkan versek, kuvvetlendirsek, orkasından destek versek ne kadar İslam ümmetinin içinde cancel buluşu mümkün bunu hesabını kıladı. Mesela hiç kaçan ahli sünne vel cemaatine kömek vermeydi bunlar. Hiç kaçan. İlla hizbilerge yordam beredi. Orka varoptan yordam beredi. Angliyada ofisini verdi şularge. Bir kvadrat metre milyon turadigan joy Angliyada. Yer şunaqa qimmat narsa. Tekinge joy berishgan ofis turibdi, ofis. Borgan o'sha joyga borgan bitta odam bor. Ko'zi bilan ko'rib, borib ular bilan gaplashib kelgan odam. Baxtiyor aka degan odam. Ular ham darsga kelsa kerak balki. Bo'lmasa bilasizlar, akademiyada ishlaydigan odam. O'sha kishi bordim deydi Angliyaga. Borganda bir kirayishlarning ofisiga dedim, juda katta joy deydi. Kirib o'rtadagi odamlar bilan gaplashgan, hizbiylarni ofisi. Nimaga Angliyada sizlarga shunaqa joy bergan, masjid qilmagansizlar desa, biz diniy tashkilot emasmiz ki degan. Hizbiylar aytibdi. Diniy tashkilot emas, bizga siyosiy tashkilot. Voy yaxshi ekan. Nimaga sizlarga tekinga bergan desa, tekinga bergan. Ular bilan kelishib ishlaymiz. Ofisi bergan odamlar bilan kelishib ishlaydi. Kelishib ishlashligi go'yo bu musulmon o'zi. Musulmon u faqat islomimga xizmat qilaman deb o'ylab ishlaydi. U Angliyada o'tirgan odamlar xizmat tahririni manaman degan odamlarini xohlagan o'yinga o'ynata oladi. Xohlasa atlas ishton kiydirib qo'yib o'ynatadi. O'zi bilmaydi. Men deydi, nima deydi? Harbiy kiyim kiyib o'ynayapman deb o'ylaydi. Voy, sen atlasdan kiyib olgansan. Bu yoqdan ko'rinmayapti shunaqa. Bilmaydi u. Mana shunaqangi qilib yo'naltirishi mumkin. To'g'ridan to'g'ri qiyin. Misoli bu tuhmat gap emas. Misoli Mahmud Abdulmo'min degani. Hamma kuzatdi. Butun o'zbek zabon, dini, diyonatga qiziqqan, bizni kuzatib yurgan odamlar hammasi ko'rdi. Ko'rdi bularni qanaqa o'yinga o'ynashi mumkinligini. Men bilan bahs qildi. Hazrat rahimahullohni haqorat qilyapti. Uni mutlaq iflos gaplar bilan haqorat qilyapti. Keyin men chiqib gapirdim. Dalillashaylik. Ha? Imom Termiziyda hadis bor axir. Al-bayyinatu ala man idda'a wal-yaminu ala man ankar. Ha? Dalil da'vo qilgan odam dalil keltiradi. Davo qilyapti. U mana shunaqangi hazrat haqida shunaqa deyapti. Zonalarga kirib musulmonlarni azoblashiga fatvo bergan deyapti. O'zbekistondagi hamma zonalarga kirib chiqib ketgandan keyin azob kuchayib ketardi deyapti. Kim aytdi menga? To'xta. Hazrat birorta zonaga kirmagan. Kirmagansa ham kirgan oydek ravshan u. Men uni soatigacha top beraman. 100 emas, 150 foiz isbotlayman dedi menga. Ha, bo'pti dedik, isbotla davay dedik. Isbotla. Bo'ldi, isbotlayman dedi, menga muhlat dedi. Kammaga e'lon qildi. Kim zonada turgan bo'lsa, menga yozsin. Anaqa manaqa yozdi. Keyin bitta bola 3-4 kun o'tgandan keyin bitta bola chiqib jonli efir qildi. Video qo'ydi. Chirchiqli bola ekan, men dedi, Chirchiqdami qattiqroq yotganman, shu zonada o'tirganman, boshqa masala bilan zonaga kirganman, deyapti. Namoz ham o'qimas ekan u bola. Namoz ham o'qimayman, lekin xudo deyman, musulmonman. O'shanda hazrat kelgan edi bizni anaqaga. Shunaqa bo'ldi, dedi-da, bo'ldi. Hali muhlat bor, 3-4 kun bor.
ikkinchi bor. Keyin u darrov unaqani o'sha videoni olib, o'zini sahifasiga qo'yib, tagiga yozib qo'yibdi. Va shahida shahidun min ahlihi. Qur'oni Karimda Yusuf alayhissalotu vasallamni oqlashlik masalasida Yusuf alayhissalomga tuhmat qilishgan-u, bu meni zo'rlamoqchi bo'ldi degan. Shunda o'sha saroyni ahlidan bo'lgan bittasi guvohlik bergan. Yosh go'dak. Yusuf alayhissalom oqlagan. Xuddi shunaqa qilib o'zlaridan bo'lgan mana bittasi guvohlik berdi. Mana Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf zindonlarga kirgan. Mana guvoh. Dedi, bo'ldi, shu bilan keyin yutdi o'zicha. Mana hayron bo'lib qoldim, chunki biz hazratni har doim bilardik-da qattaliklarini. Va oldilarida o'sha talabalar har doim hazratdan boxabar edi. Hazrat ham talabalardan boxabar edilar. Qayoqqa ketsalar bilardik. Soat nechida uchib ketadilar, soat nechida qaytib ketadilar. Endi ba'zan biz bilmaydigan vaziyatlar ham bo'lishi mumkin. Men Ismoilga telefon qildim, o'g'illariga. Mana shunaqa gap bo'lyapti. Men o'zim ham hattoki shubhalanib qoldim vaziyatga-da. Desam, xotirjam bo'ling, 100% xotirjam bo'ling, hazrat birorta zonaga kirmagan. O'zim ham bilardim-u, lekin harinaqangi ishlardan keyin odam g'arata bo'lib qoldi. Keyin bo'ldi. 2 kun o'tgandan keyin, 3 kun o'tgandan keyin haliga chiqib olib suhbatda endi suhbat qiladigan o'rin vaqt o'tib turibdi endi. Men kirganman, yo'q. Bloklab qo'yganman, yo'qman. O'zicha chiqib olib jonli efir qilib qo'yibdi. Asli jonli efir emas, oldindan tayyorgarlik qilib, atrofida 5-6 ta odam bunga gap o'rgatib turibdi, gapirib, keyin uni yozib qaytnomaga keyin premyera qilib, jonli efirga o'xshatib premyera qilib qo'yib yubordi. Ko'rganlar jonli efir deydi, bu yerdan kuzatib o'tiribdi o'zi. Keyin haligi bolalar, haligi. U gapini ichida ham men eshitib turibman endi. Gapini ichida aytayaptiki, mana o'sha hazratni deyapti, zonalarga kirganligiga mana palonchi guvohlik berdi. Shu yetadi, uni isbotlash shart emas deyapti. Vaholanki butun zonalarga kirgani, fatvo berganini isbotlash kerak edi. Bitta odamning gapini shunda oldida o'ziga ishlatdi. Shunga ishonib xulosa qildi. Keyin u odamlar menga video jo'natdi o'zi. Ming bora uzr, biz bemaslahat bir ish qilgan edik. Men tanimayman ularni o'zi asli. Biz bu hizbiylarni qanaqa odamligini bilamiz. Shuni isbotlash uchun shunaqa narsa qildik dedi. Ular manevr qilgan ekan bolalar. U yolg'ondan qilgan ekan videoni. Mana qarab tur degan ekan. Ular bittasi bilan xulosa bahslashgan ekan. Men shunaqa video qilaman, Mahmud shu videoni olib foydalanadi deganda, yo'q, unaqa qilmasa kerak degan. Yo'q, ko'rasan degan. U ataylab yozib, yolg'on gapni gapirib, yolg'ondan hazrat kirdi degan gapni video tarqatgan, u foydalandi u. Keyin menga jo'natdi. Men uni qo'ydim keyin, mana dedim. Buni nima uchun aytib beryapman, maydalab? Angliyada ofis bergan odamlar bularni qanaqa qilib o'ynatishi mumkin, tasavvur qilavering endi. Bitta oddiy bola manaman degan o'zbeklarning ichida o'zini da'vatchi qilib ko'rsatayotgan Mahmud Abdulmo'minga atlas ishton kiydirib qo'ydi. O'zi bilgani yo'q. Aytgan gapiga javob bera olmaydigan qilib qo'ydi. Endi bularni yuqorisida turganlarni nima qilishi mumkin bular? Institutlar nima qila olishi mumkin? Nomlar shunaqa bo'lishi mumkin. Ya'ni aniq, ochiq, oydin, to'g'ridan to'g'ri qilmaydi. Bularning maqsadi, g'oyasi fikriy doirasi aniq ko'rinib turgan. O'sha doiraga ko'ra ularga yem bera oladi. Qo'llab-quvvatlay oladi. Salafiylikni ham mana shunday qo'llab-quvvatlayotganlarini ochiq-oydin e'tirof qilishgan. Amerika aytgan. Amerika. Doim misol keltirdim buni. Graham Fuller degan odam bor. Amerikani yaqin sharq bo'yicha mas'ullaridan. Graham Fuller Turkiyada bu elchi sifatida, elchining yordamchisi sifatida yurgan. Hozir Turkiyada qidiruvda bu odam. Amerikaga ketib olgan, jinoyatchi sifatida e'tirof qilinadi Turkiyada. Shu odamning bir qancha kitoblari bor. Bittasi Islomsiz dunyo degan kitobi bor. Islomsiz dunyo. Nima? Ha. Mana shu kitobida aytgan. Aytganki, biz degan salafiylar bilan, vahobiylar bilan hamkor bo'lib ishlab kelyapmiz degan. Bizga eng katta muxolif sunniylar degan. Ahli sunna val jamoa. Ahli sunna val jamoa deganda Maturidiy, Ash'ariy,
mazhabda usulda to'rtta fiqhga muntasib bo'lgan aksar islom ummati. Turkiya sunniy. Asosiy dushman sunniylar. Ularga muxolif o'laroq biz salafiylar bilan, vahobiylar bilan kelishib ishlab keldik degan. Shi'alar o'zimizniki degan kitobda. Qachon bir ixtilof bo'lsa, ular orqali qilamiz jang-jangu jadalni. Salafiylar bilan ishlab keldik degan. Buni o'zlari ham tan oldi oxiri. Oxiri o'zlari hali aytganimdek, ha dedi. Biz vahobiylikni Amerikaning yordami bilan propagandasini tekinga tarqatdik degan. Tarqatdik chunki mutlaqo bular tarqab, bular borgan joy, ularning fikrlari aytilgan o'rin, manzil hech qachon birlashmaydi. Qayoqqa borsa janjal bo'ladi, shular chiqsa. Bular janjalni boshlab qo'yib, keyin muloyim bo'lib olishadi. U to'g'ri emas. Muloyimlik, axloqlilik o'zini o'ziga yarasha. Bir musulmonni, muslimani bir yahudiy tosh bilan urib o'ldirib qo'yadi. Hazrat Ali radhiyallohu anhu davrlarida. Muslimani zo'rlamoqchi bo'ladi, o'zini himoya qilganda yahudiy uni urib o'ldirib qo'yadi. Keyin bitta yigit, bitta odam unga guvohlik beradi. Guvohlik beradi. Men guvoh edim shunaqa o'ldirganiga deydi. Deganda Hazrat Ali aytadilarki, sen musulmon bo'lib turib, o'sha ayolga yordam bermaganing uchun bu guvohlikka ko'zing kerak emas deb ko'zini o'ydirib oladi. Qani axloq, qani odob bugungi odamlarning tilida. Ha, jinoyatchilarga keskin jazo qo'llanilmasa bo'lmaydi. Ularga nisbatan keskin munosabat bo'lmasa bo'lmaydi. Muttafaqun alayhi hadislarda, sahih rivoyatda, Imom Buxoriy, Imom Muslimda kelgan. Bid'atchiga joy berib bo'lmaydi. Muhdis bid'atchi joy berib bo'lmaydi unga. Nima degani? Muhdis o'zi jinoyatchi o'zi. Unga uyingizdan joy berib berkitsangiz, jinoyatga sherik bo'lasiz. Ahli bid'atga muloyim gapirgan odam javob beradi. Ahli bid'atga qo'shilgan bo'ladi. Kulib qarab bo'lmaydi, kulib. Ahli bid'atga kulib qarab bo'lmaydi. Menga aytishyapti, nimaga qo'pol gapirasiz? Chunki hadisda shunaqa kelgan. Shariatni asosi bo'lishi kerak. Sessin.